Mana shu yerda shunaqa gapiribsan, mana shu yerda shunaqa bir g'iybatingni bilaman deb. Mani shuni biron joyda keltirib bersa, nafaqat siz, boshqasini ham. Meni kim meni orqamdan gapirib gapiradi-yu o'zi, любой joyda o'tirib любой joyda ushlaganman. Men agar meni orqamdan gapirgan bo'lganida, men 2 minutda o'zim sizga telefon qilib topib olaman. Вот, aka. Именно sizga hech qachon mani orqangizdan biron joyda sizni taniydiganlar hammasini o'zi Qo'qondan tanib bilasiz. O'zingiz kelgansiz turnir o'tkazganimda 2021-yil. O'zingiz kelgansiz, Qo'qon вообще boshqacha hali muhabbat bilan kutib oldi. Endi qarang. Meni Man o'zim yo'q, gapirib olay endi oxirigacha, aka. O'zim ichimdagi gap. Gapiring, gapiring. Eshitdim, bitta ham bunaqa bo'lganim yo'q. Qarang, aka. Siz bizni haqiqatda MMA'da hozir yosh, eng yosh kattalarda Mahmud Murodov urushib yurganlarda. Siz Mahmud Murodov qo'ygan. Man shunaqamanki, hech qachon siz indamasangiz ham bitta "Ha, bu jinni, bunga indamayman" deb o'tib ketsa, man indamasdan qolmayman. Siz uchun наоборот unda isqirt hurmat qilgin deb gapirib qo'yaman o'sha odamga. Man yosh kattani hurmat qilishni yaxshi bilaman, aka. Ну, bitta ikkita o'zizga личка dan yozib qo'yaman, aka, noto'g'ri gapirib, orqamdan, aka, erta bu yerda joyda gapirib qo'ygan yoningizdagi братишка laringiz, aka, mani ro'paramdan bitta ikkita joyda chiqib turib, hali qaramaganga olib o'tib ketyapti-da. Sizga yoningizda unaqa odamlar yurmagan, bilaman man. Meni O'sha братишка larim odamlarni yo'q. o'zingiz Meni братишка larim gapirmasangiz to'g'irlamaydi, aka. Boshqa Meni братишка larim yo'q. Meni братишка larim hozir men kechga, men sizga qo'pol qilib aytay, men aloqamni uzib yuborganlarim bilan yuribsiz. Agar oldin братишка m bo'lsa, mayli. Yo. Aloqangizni uzib yuborganlaringiz bilan to'g'ri aka ukadurman. Но, ular boshqa, ularga o'zim gapirib qo'yaveraman. Meni Но, 4 aka, dona братишка m bor. 4 dona братишка m bor. Endi zalingizda bala ko'p-ku, aka, yoningizda. Dalamda bola ko'p. Hammani братишка qilyapsiz. Man o'zingizga личка yozib qo'yaman, aka, bunaqa tema bo'libdi. Shuni shu noto'g'ri, aka, arqadan gapirmasin. Ko'p joyda to'g'ri kelib qolyapti. Yerga qarab, ana qarab o'tib ketyapti. U yarashmaydi erkak kishiga gapi bo'lsa, mana men Qo'qondaman. Kelib zalimni biladi. Shuni kelib turib meni topib, sanda shunaqa shunaqa mani ichimdan bir nima g'ulg'ula o'ynayapti desa, men o'shanga ясность kirgizib beraman. San Yo'q, siz bunaqa narsalarni men emas. O'zingiz so'rab ko'r, meni братишка larim, meni to'rt dona братишка m bor deb o'zingiz so'rab oling. Menga kimdir shunaqa desa, men o'zim so'rab olaman. Shuning uchun siz o'zingiz so'rab olavering undan. Zo'r, zo'r. Normal. Sizga hozirgi temamizga keladigan bo'lsak.